Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Bugun dasturimizda Alisher Usmonov jurnalist ustidan Germaniya prokuraturasiga ariza berdi. Rossiyadan migrantlar ommaviy deportatsiya qilinmoqda. Urush harakati. Biden Eronni Trampga suiqasd qilishdan ogohlantirdi. Turk razvedkasi Isroilning Anqaraga qarshi barcha qadamlarini kuzatib boradi. Erdo'g'an 2023-yilda O'zbekistonda 100 tonna oltin qazib olindi. O'zbekiston va Qozog'iston Jizzaxda harbiy mashg'ulot o'tkazdi. Ukraina g'arb siyosatida endi birinchi emas. Vaqtingizni tejashga yaqindan yordam beradigan sabzi to'g'rovchi va chuchvara tuguvchi oshxona jihozlarimizni birgalikda 157 000 so'm evaziga xarid qiling. Sabzi to'g'rovchi jihozimiz yordamida sabzavot va mevalarni bir urinishda to'g'rash imkoniyatiga ega bo'lasiz. To'lovni mahsulotni qo'lingizga olganda qilasiz. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Rossiyadan migrantlar ommaviy deportatsiya qilinmoqda. Rossiyaning Moskva shahri Domodedovo aeroportida migrantlarning ommaviy deportatsiyasi bo'lib o'tdi. Bu haqda Осторожно Москва Telegram kanalida xabar berildi. Guvohlar 100ga yaqin chet el fuqarolarining Domodedovo aeroportida deportatsiya qilinayotganini videoga olgan. Niqobli xavfsizlik xodimlar qo'llarini yuqoriga ko'targan holda erkaklar va ayollardan iborat migrantlarni jo'nab ketish maydoniga olib kirgan. Deportatsiya qilinayotgan migrantlar qaysi davlat fuqarolari ekani haqida ma'lumotlar ochiqlanmagan. Rossiya Ichki ishlar vazirining migratsiya siyosatini nazorat qilish bo'yicha birinchi o'rinbosari politsiya general-polkovniki Aleksandr Garavoyning ma'lum qilishicha, bugungi kunda Rossiyada 739 ming noqonuniy migrant mavjud va ularning asosiy qismini O'zbekiston, Qirg'iziston, Armaniston va Ozarbayjon fuqarolari tashkil qiladi. Mamlakatdagi umumiy migrantlarning 9% noqonuniy migrantlar hisoblanadi. Ularning umumiy soni 739 mingga yaqin va so'nggi 4-5 yil bu ko'rsatkich 30%dan oshgan. Rossiyada o'z fuqarolari soni bo'yicha birinchi o'ntalikka esa O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston, Belarus, Ukraina, Armaniston, Ozarbayjon, Qozog'iston, Xitoy va Turkmaniston kiradi. Alisher Usmonov jurnalist ustidan Germaniya prokuraturasiga ariza berdi. Milliarder Alisher Usmonov dopingga qarshi surishtiruvlar bilan tanilgan RD telekanalining jurnalisti Xayo Zipeltni tuhmat va bo'xtonda ayblab, 8 oktyabr kuni Kyoln prokuraturasiga ariza topshirdi. Bu haqda Bild xabar berdi. Avvalroq Olimpiadadagi shubhali hakamlar qilichbozlik musobaqalarida 5000 yevro miqdorida pora nomli reportajda Zipelt Usmonovni pora berish va hakamlarning qarorlariga ta'sir qilishda ayblagan edi. Biroq Usmonov bu bo'yicha Gamburg sudiga murojaat qilib, g'alaba qozongan. Jurnalistning da'volari shaxsiy huquqlarni buzuvchi gumonlarga asoslangan nomaqbul bayonotlar deb topilgan va taqiqlab qo'yilgan. Sudning bu qarori Videri teleradio kompaniyasiga ham tegishli bo'lgan va reportaj ularning ham resurslaridan o'chirib tashlangan. Nashrga ko'ra, Usmonov bularga qanoatlanmayapti va u Zepeltga qarshi jinoyat ishi qo'zg'atishni talab qilmoqda. Janob Zepelt va RD Sport Show nafaqat asosiy jurnalistika tamoyillarini va matbuot kodeksini buzdi, balki bu g'arazli hamda pastkash tuhmatlar jinoiy javobgarlikka ham loyiq. Unda hech qanday dalillar bo'lmagan. Bu jurnalistika emas, sharmandalik, deydi Usmonovning advokati. Nashrga ko'ra, Kyoln prokuraturasiga ariza kelib tushgani hozircha tasdiqlanmagan. Prokuratura vakili Ulrich Bremerning bildirishicha, ariza kelib tushgandan so'ng unda qonunga xilof harakatlar bor-yo'qligi tekshiriladi va agar asosiy deb topilsa, surishtiruv boshlanadi. Zipeltning o'zi esa Usmonovning arizasi haqida hech narsa bilmasligini va tegishli organlardan hech qanday ma'lumot olmaganini ma'lum qilgan. 2023-yilda O'zbekistonda 100 tonna oltin qazib olindi. 2023-yilda O'zbekistonda qazib olingan oltin miqdori 100 tonnani tashkil etgan. Bu 2022-yilga nisbatan solishtirganda 4 tonnaga kam. AQSh geologiya xizmati xabariga ko'ra, Qozog'istonda bu ko'rsatkich 2023-yilda 130 tonnani tashkil etgan va avval yilga nisbatan o'sish 15 tonnaga yetgan. Rossiyada 310 tonna oltin qazib olingan bo'lib, bu avvalgi yil ko'rsatkichlariga mos keladi. Umuman olganda, 2023-yilda jahonda 3000 tonna oltin ishlab chiqarilgan bo'lib, bu 2022-yilga nisbatan 60 tonna kam. Qirg'iziston
hamda oltin qazib olish hajmi bo'yicha so'nggi baholashni AQSh geologiya xizmati hali e'lon qilmagan. Ularning ma'lumotlariga ko'ra, 2022-yilda Qirg'izistonda 25.3 tonna oltin qazib olingan. Ukraina g'arb siyosatida endi birinchi emas. Ommaviy axborot vositalari. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiyning Berlinga tashrifi nemis ommaviy axborot vositalari e'tibor qaratgan asosiy mavzulardan biri bo'ldi. Aksariyat izohlar Ukraina uchun pessimistik kartinani tasvirlamoqda. Frankfurter Allgemeine Zeitung gazetasi g'arbning Rossiya bosqiniga qarshi kurashda Ukrainani qo'llab-quvvatlash masalasida charchagani haqida yozdi. Vladimir Zelenskiy G'arbiy Yevropa poytaxtlari bo'ylab qilgan safaridan oddiy birdamlik kafolatlaridan tashqari unchalik ahamiyatli narsalarni qo'lga kirita olmaydi. Safar AQSh prezidenti Jo Bayden tomonidan Milton to'foni tufayli bekor qilingan Ramshtayn formatidagi sammitning o'rnida tezkorlik bilan tashkil etilgan. G'arb tomonidan Ukraina sharqida keskinlashib borayotgan vaziyatga ko'proq kuch bilan javob qaytarish borasida ko'zga ko'rinadigan hech qanday harakat bo'lmadi. Aksincha Kreml xohlaganidek urushdan jabr ko'rgan davlatni qo'llab-quvvatlayotganlar tobora charchab bormoqda. Buning sabablaridan biri Yevropadan tashqarida Yaqin Sharqdagi eskalatsiya va uning potensial oqibatlari g'arb hukumatlaridan ko'proq e'tibor hamda diplomatik sa'y-harakat talab qiladi. Buning ustiga Berlindan Vashingtongacha bo'lgan hukumat o'z mamlakatlaridagi ichki siyosiy kayfiyat o'zgarayotganiga munosabat bildirmoqda. Garchi asosiy shaxslar Rossiya bilan tinchlik muzokaralaridan umid yo'qligini yaxshi tushunib turibdi. Bunda aybning bir qismi Ukraina hukumati zimmasida ham yotibdi. Ular korrupsiyaga aloqador bo'lishi mumkinligiga shubha uyg'otadigan qarorlar bilan ittifoqchilarni g'azablantirmoqda. O'zbekiston va Qozog'iston Jizzaxda harbiy mashg'ulot o'tkazdi. O'zbekiston va Qozog'iston qurolli kuchlari Jizzax viloyatidagi poligonda hamkorlik 2024 harbiy mashg'ulotini o'tkazdi. Bu haqda Mudofaa vazirligi matbuot xizmati xabar berdi. Qayd etilishicha, mashg'ulotning faol bosqichi Jizzax viloyatidagi Forish poligonida bo'lib o'tgan va unda Qozog'iston qurolli kuchlari bosh shtabi boshlig'i general-leytenant Sultan Kamaliddinov hamda O'zbekiston qurolli kuchlari bosh shtabi boshlig'i general-mayor Shuhrat Xolmuhammedov ishtirok etgan. Bildirilishicha, mashg'ulotning birinchi bosqichida kichik qurollangan guruh tog' yo'llari orqali noqonuniy ravishda davlat chegarasini kesib o'tgan va mahalliy aholi uylarida joylashgan. Terrorchilarning harakatlari diqqatni chalg'itishga va boshqa yo'nalishlarda muvaffaqiyat qozonish uchun sharoit yaratishga qaratilgan. Ikkinchi bosqich ssenariysi bo'yicha shartli dushman Qozog'iston va O'zbekiston davlat chegaralari yaqinida yirik bo'linmalarni to'plab ularni hujumga tayyorlagan. Ikki mamlakat harbiy bo'linmalari bunday tahdidga javob berish algoritmlarini, shu jumladan diversiyaviy harakatlarning oldini olish va muhim strategik obyektlarga keng ko'lamli hujumlarning oldini olish bo'yicha mashq qilgan. O'quv mashg'ulotlari davomida ikki davlat harbiy xizmatchilari jangovar vaziyatda bo'linmalarni hamkorlikda boshqarish, davlat chegarasining daxlsizligini ta'minlash va shartli dushmanni yo'q qilish kabi turli jangovar harakatlarni olib bor. Bu esa yana bir bor har ikki mamlakat harbiy xizmatchilarining uyushqoqligi va hamkorligini amalda isbotladi, deyiladi xabarda. Mashg'ulot yakunida Qozog'iston va O'zbekiston qurolli kuchlari bosh shtabi boshliqlari qo'shma mashg'ulotni o'tkazishga qo'shgan hissasi va yuqori professionalligi uchun ajralib turgan harbiy xizmatchilarni mukofotlagan. Turk razvedkasi Isroilning Anqaraga qarshi barcha qadamlarini kuzatib boradi. Erdo'g'on: Turkiya razvedka xizmatlari Isroilning mamlakatga qarshi o'tmishdagi va kelajakdagi barcha harakatlarni kuzatmoqda. Bu haqda Turkiya yetakchisi Recep Tayyip Erdoğan 12 oktyabr kuni Serbiyadan qaytgach, prezident pulidagi jurnalistlarga Isroilning Suriyaga tahdidi masalasini izohlayotganida ma'lum qildi. Isroilning tajovuzkorligini e'tiborsiz qoldirib bo'lmaydi. Biz hozirda o'z razvedka ma'lumotlarimiz yordamida Isroilning Turkiyaga nisbatan ilgari qo'ygan yoki qo'yishi mumkin bo'lgan barcha qadamlarni tabiiy ravishda nazorat qilamiz. Isroil nafaqat hujum qilgan Falastin va Livan barqarorligini nishonga olmoqda, balki olovni butun mintaqaga yoyishga harakat qilmoqda. Biz ularning barchasini bilamiz va bo'sh o'tirganimiz yo'q va albatta hukumatimiz jamiyatimizga tahdid soluvchi barcha turdagi xatarlarni aniqlash va bartaraf etishga harakat qilmoqda, dedi Erdo'g'on. Turkiya rahbari ingliz musiqachisi Roger Waters va Gretsiyaning sobiq iqtisodiyot vaziri
Yanis Varoufakis'ga G'azo sektoridagi pozitsiyasi uchun minnatdorchilik bildirdi. G'azo genotsidi hammaning ko'z o'ngida sodir bo'ldi va insoniyatning tarixiy sharmandaliklaridan biridir. Biz Isroilni genotsid uchun javobgarlikka tortish uchun qonun va diplomatiya yo'li bilan nima kerak bo'lsa, hamma narsani qilishda davom etamiz, deya qo'shimcha qildi Erdo'g'on. Urush harakati. Biden Eronni Trampga suiqasd qilishdan ogohlantirdi. AQSh prezidenti Jo Biden Milliy xavfsizlik kengashiga Eron hukumatini Washington Tehronning AQShning sobiq prezidenti va bu lavozimga nomzod Donald Trump hayotiga bo'lgan har qanday suiqasdga urinishni urush harakati sifatida ko'rishi haqida ogohlantirishni tushuntirdi. Bu haqda 11 oktyabr kuni The Washington Post xabar berdi. Xavfsizlik kengashi matbuot kotibi Sean Savitning aytishicha, Biden barcha resursni Trampni himoya qilish va razvedka idoralari unga tahdidlar haqida ma'lumot berishini ta'minlashga bag'ishladi. Biz buni milliy xavfsizlik masalasi deb hisoblaymiz va Eronni bu shafqatsiz tahdidlar uchun qattiq qoralaymiz. Agar Eron har qanday fuqarolarimizga, shu jumladan AQShga xizmat qilishda davom etayotgan yoki ilgari xizmat qilganlarga hujum qilsa, bu Eron uchun jiddiy oqibatlarga olib keladi, deb ta'kidladi u. Avgust oyi boshida AQSh rasmiylari amerikalik siyosatchilarga suiqasd uyushtirish fitnasini Eron bilan muvofiqlashtirganini e'lon qilgan edi. Fitna ishtirokchilarining nishonlaridan biri Donald Trump bo'lishi kerak edi. Tehron Trampga qarshi fitnaga aloqador va AQShdagi saylov komissiyasiga aralashish kabi ayblovlarni rad etdi. Trampning saylovoldi kampaniyasi bo'yicha jamoasi saylov kampaniyasining so'nggi haftalarida siyosatchining parvozlari uchun AQSh ma'muriyatidan harbiy samolyotlar so'ragan, deb yozadi VP maktublar va manbalarga tayanib. Tramp saylovoldi kampaniyasi, shuningdek, uning qarorgohlari va mitinglari ustidan parvozlarga cheklovlarni kengaytirishni, 7 shtatdagi nuqtalarda o'q o'tkazmaydigan oynadan ko'proq foydalanishni va Trampni tashish uchun bir qator boshqa harbiy mashinalarni so'radi. So'rovlar g'ayrioddiy va misli ko'rilmagan. Yaqin tarixda birorta nomzod saylov oldidan harbiy samolyotlarda olib kelingani yo'q, deb yozadi gazeta.